Terma jamoamizga jahon chempionatida kimlar raqib bo'lishi deyarli aniq. 5 dekabr kuni Jahon chempionati 2026 musobaqasi uchun qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tadi. Kapadzemi yo'q, Kannavaromi yo'q deb turgan O'zbekiston milliy terma jamoasi qur'a tashlash marosimida 3-savatchadan joy oladigan bo'ldi. Biz bilan birga 3-savatchadan jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritishga ulgurgan Jazoir, Paragvay, Tunis, Kot-d'Ivuar, Qatar terma jamoalari joy olishgan. Qolgan jamoalar hali ham ikkinchi savatga ko'tarilishi yoki to'rtinchi savatga tushib ketish ehtimoliga ega. Yana ham qolgan jamoalar noyabr oyidagi yangilangan FIFA reytingi asosida qaysi savatchadan joy olishi ma'lum bo'ladi. Menimcha, guruhdan chiqish uchun yaxshi jamoalar bizni kutmoqda. Siz nima deb o'ylaysiz? Jahon chempionatidagi natijamiz qanday bo'ladi yo мороженое yeb qaytamizmi? Guruhdan chiqaylik, oma Abdulla Qahhor yutganda bahor. Xullas, like, komment bosaverish kerak. Axir 30 mingta like yig'sak, sehrli qalpoqchani kiyib olib terma jamoamizga o'yinda yordam beraman.